Davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan Qoraqalpog'iston Respublikasining barcha tumanlarini har tomonlama ijtimoiy-iqtisodiy jihatdan rivojlantirish maqsadida viloyatlardan mutasaddilar va homiylar jalb etilgan edi. Qoraqalpog'istonning Taxtako'pir tumanida Jizzax viloyati faollari ish olib borishmoqda. Salkam 40 000 nafardan oshiq aholi istiqomat qiladigan tumanda joriy yilda muhandislik kommunikatsiya tarmoqlari hamda ijtimoiy obyektlarni rivojlantirish, odamlarning turmush sharoitini yanada yaxshilash, fuqarolarni tadbirkorlikka jalb qilishga ko'maklashish vazifalari Jizzax viloyati hokimligi zimmasiga topshirilgan edi. Avvalo hududni chuqur o'rganib, odamlarning yashash sharoitlari bilan yaqindan tanishib, zarur ko'maklar ko'rsatilmoqda. Jumladan shu vaqtgacha tumandagi 17 ta mahalladagi 170 ta xonadonlar ta'mirlandi. 787 ta xonadonlarga 9 000 bosh qo'y, echki, qora mol va 7 000 dan ortiq parrandalar hamda 28 ta inkubatorlar tarqatildi. 600 ta xonadonga salkam 60 000 ta ko'chatlar ekib berildi. Tuman faxriylaridan 60 nafari dam olish sanatoriyalariga yuborildi. Oliy o'quv yurtlarida tahsil olayotgan ehtiyojmand oila farzandlaridan 14 nafarining kontrakt pullari to'lab berildi. Nogironligi bo'lgan fuqarolarning 5 nafariga maxsus aravachalar yetkazib berildi. Shuningdek, 16 ta umumta'lim maktablariga 1 milliard so'mlik zarur jihozlar, maktabgacha ta'lim tashkilotlariga kerakli jihozlar va o'yinchoqlar taqdim qilindi. 11 ta mahalla binolari to'liq ta'mirdan chiqarilib, jihozlash ishlari davom etmoqda. Mahalla binolarini ta'mirlash bilan boshlangan ishlar bugun yakuniga yetib, bu yerlarda tikuvchilik sexlari, sartaroshxona kabi ko'plab ish o'rinlari yaratilmoqda. Savdo do'konlarini qurish, ichki yo'llarni ta'mirlash va aholining tadbirkorlik bilan shug'ullanishlari uchun ko'mak berish Jizzax viloyatining barcha tuman va shahar hokimliklarining muhim vazifasi bo'lib turibdi. Ауыр шариаттағы қожалықларымыздың халларынан хабар алынып, бүгінгі күнге 10 қожалыққа һәр біріне 3 ешкіден, 3 бас ешкіден, 25 қожалығымызға міне һәр қайсына 25 тауықтан беріліп, міне халықтың ауыр қатламын күндерін жеңілдестіру үшін бүгінгі күнде олар осы Жызақ қолайаты халқының берілген жәрдемлерінен әлбетте міннеттар болып, өз жағдайларын жақсылауға ұрынып отырыпты. Онымен бірге міне Hazırgı vaqtda mine quşluqtı rawajlandıru üçin inkubator beremiz dep atırıpdı mine awır jağdaydagı şaŋraqlarımızğa mine keşe gana kelip qaytadan su awır qojalıqlarımızdıŋ şariatlaryn oŋlaw meselesindegi jumıslardı birgelikte silip atırmız olardı isbilenmelikke bağdarlaw olardıŋ üylerinde oturup özlerinin tamarqa jerlerinden paydalanuwdı olardıŋ jağdaylaryn jaqsılaw üçin olardıŋ jağdaylaryn jeŋilettiru üçin qolundan kelgençe bar küş özlerinin qo'l ko'magim beramiz deb va'da berib atibdi. Jizzax viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi mas'ullari, malakali shifokorlar va yetakchi tibbiyot xodimlari ishtirokida 2 kun davomida Taxtako'pir tuman aholisi uchun tibbiy ko'rik ham tashkil etildi. Unda surunkali kasalliklar, nogironligi bo'lgan fuqarolarni o'rganish va amaliy ko'mak ko'rsatish, shuningdek, aholini ko'pdan beri qiynab kelayotgan kasalliklar bo'yicha tibbiy tekshiruvlar va davolash ishlari olib borildi. Jizzaxdan shifokorlar keldi deb eshitib edim. Shuning uchun bugun balamni ko'rsatuvga keldim. Хирургка көрүндүм. Сүйүктө көп ишке, суу авхат жеген режимдерине кара деди. Дарылерди убакты менен тез-тез берип тур деп айтты. Hali Taxtako'pirda qilinadigan ishlar talaygina. Foydalanishdan chiqqan yerlarni o'zlashtirish maqsadida 50 km uzunlikdagi irrigatsiya tarmoqlarida 3 milliard so'mlik mablag' hisobiga ta'mirlash ishlari olib borildi. Amaliy yordam doirasida ko'plab ish o'rinlari bo'lgan 24 ta yangi loyihalar amalga oshirilishi, ichki yo'llar ta'miri, zavorlar qazib tomorqa va ekin maydonlari uchun suv keltirish, yangi savdo majmualarini qurish Umuman olganda, Qoraqalpog'iston va Jizzax viloyati o'rtasidagi munosabatlarni yanada mustahkamlashga xizmat qiluvchi rejalar ishlab chiqilgan. Bu ishlarning asosiy qismi shu yilning sentyabr oyiga qadar tugatilishi nazarda tutilgan. Mehmondo'st Taxtako'pirliklar bu ishlarga o'zlari ham bosh qo'shib, ezgulik harakatlarini muddatidan oldin tugatishga va davomiy yangi-yangi loyihalarni yo'lga qo'yishga o'zlari ham astoydil harakat qilishmoqda.